oqilari maytlar yangi model 2025 kelgan nikel funksiyalilardan ham bor. Bularda ham bugungi kunda 2.650.000 so'mdan qilib beryapmiz. Chegirma asosida. Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Yana bir bor sizlar bilan biz do'konimizdan xolodilniklarda chegirma bo'lgan vaziyatini obzor qilib o'tib beramiz qisqachagina qilib. Xo'p, qaranglar yurtdoshlar, vaqtlarini olmayman. Ozginagina reklama qilib beraman. Balandligi mana xolodilnikimiz 1.60 bo'ladi. Balandligi xo'p, yapon texnologiyasiniki motori Toshiba motor bo'ladi. Общий объем litri bo'laki 170 litr katta xonasi bo'ladi. Tepasini xonasiniki bo'lsa 52 litr bo'ladi. Morozotkasi bular defrost hisoblanadi. Havoda ishlamaydi, o'zi qirov baylaydi. Sovutishi o'ta darajada kuchli bo'ladi. Xo'p, bularning narxini bugungi kunda 3.600.000 so'mdan qilib qo'ydik. Narxlari o'zi bular 5 million yaqinida. Artelimiz ham xuddi o'shaning singari balandligi 1.65 bo'ladi. Bunga nisbatan sal 5 cm balandroq bo'ladi. O'zbekiston sborka bo'ladi. Bularda bugungi kunda 3.600.000 so'mdan buni ham to'g'rilab qo'ydik. Ikkovi bir xil narxda, qaysi biri ma'qul kelib qolsa, xudo xolisa qilib beramiz. 3 yil garantiya kafolatlari bo'ladi. Bularda xo'p, bulardan so'ng maytda mana Vonna degan xolodilnikimiz bor. Morozotkasi pasta deb ko'pchilik so'rashadi. Pastadan bor, pastalardan ham. Mana buni morozotkasi pasta bo'ladi, vakuumli, g'aladonli bo'ladi bularimiz. Mana olib ko'rishlaringlar mumkin. Qaysi xonasiga nima qo'ymoqchi bo'lsalaring, qo'yib olasizlar. Meva-cheva qo'ysalaring o'sha holatda muzlatmasdan saqlab beraveradi bu ham vakuumli bo'lgan hisobiga. Xo'p, Montepedagi xonasi morozotkasi pasta bo'ladi. Bular setka motorli bo'ladi. Oldingi o'zimizni rossiyskiy xolodilniklarga o'xshab, orqasida motori setkali bo'ladi. Bularni bugungi kunda 3.800.000 so'mdan chegirma asosida qilib qo'ydik. Materiallari ham metallический material. Hamma viloyatlarga kirishli holatda qilib beramiz. So'ng maytda xolodilnikimiz, immer xolodilnikimiz bor. Balandligi 1.72 bo'ladi. Morozotkasi tepada bo'ladi. Shumli darajasi hisobda yo'q. Quloq solib eshitsangiz bo'ladi. Morozotkasi tepada, ob'yomi maytda xolodilnikimiz xonasi. Bularda ichi kengroq, chuqurroq, balandroq bo'ladi. Bularda ham hozir chegirma asosida qilib beryapmiz 3.600.000 so'mdan. Mana shu qatordagilar 3.600.000 so'mdan qaysi svetlari ma'qul kelib qolsa qilib beramiz. Xo'p, undan so'ng mana bu yerda Premier degan xolodilnikimiz bor. Balandligi 1.75 cm, shumli darajasi yo'q, hisobda eshitilmaydi. Общий объем litri 261 litr bo'ladi. Bularda motori yaponskiy Toshiba motor bo'ladi. O'zbekistonda sborka bo'ladi. 3 yil kafolat qilib beriladi. Ekonomishni 1 yil hisobiga 115 million verdi pul yozadi 1 yil hisobida. Har xil svetlardan bor. Buni ham seriya, qora, oq deyshadimi, qaysidan bo'lsa qilib beramiz. Hamma viloyatlarga kirishgan holatda qilib beramiz dastavkalar. Xo'p, undan so'ng balandligi 188 cm balandlikda bor. Bular sensorli bo'ladi. Mayta sensor tablolari bor, oynali ko'rinishi. Bular nofrost hisoblanadi. Ko'rishlaringiz mumkin, ichini ham pastini ham tepasini ham alohida boshqarib upravleniya qilsangiz bo'ladi. Vakuumli. Bular havoda sovutib beradi, muzlatmaydi, hid xush chiqmaydi, sasitmaydi, aynitmaydi. 1 yilgacha nimaki bo'lsa, meva-cheva o'zi holatda saqlab beradi. Oldlaridan ham ko'rinishlarini juda krasavskiy qilib ishlagan, chiroyli qilib, g'aladonlari ham bor bularda. Mirjavirka materialli bo'ladi. Oldi ko'rinish toplar ruchkalari, hamma funksiyasi bor. Bulardan bugungi kunda chegirma asosida 9 milliongacha chiqib ketgan narsa hozirgi kunda 6.800.000 so'mdan chegirmada qilib beryapmiz. Buni qorasi, serisi, mana shunaqangi svetlari bor. Bu qorasi mana bu serisi bo'ladi. Bu ham ko'rinishi o'shalar bilan bir xil. Qaysi svetni ma'qul kelib qolsa, mebellaringga qarab buni ham qilib beraveramiz. Bulardan kelishilgan holatda olib dastavkalar qilib beraveramiz. Hamma viloyat, hamma shaharlarda bor. Xo'p, undan so'ng maytda 190 cm yaqin salkam 2 metrli LG xolodilnikimiz bor. Bular ham Xitoy sborka bo'ladi. Ishlashlariga garantiya, kafolat hammasiga bor. Bular ham LG no frost hisoblanadi. Sovutishi meva-cheva nimaki qo'ysa o'sha holatda saqlab beradi bu ham. Aynitmaydi, achitmaydi, hid xush chiqarmaydi. Alohida maytda g'aladonlari taklanadi. Bunga osiz baqa chiqadi. Ichiga nima taklab qo'ysangiz ham bo'ladigan funksiyaga ega bular. Xo'p, bularni bugungi kunida 9.800.000 so'mdan qilib beryapmiz. Bular ancha narxlar baland edi. Bularda 10 yil motoriga beriladi, 1 yil o'ziga garantiya beriladi. Xo'p, undan so'ng maytda O'zbekistonda ishlab chiqarilgan Xitoy mahsulotlarimiz bor. Ichi kengroq, kattaroq deganlarga ichi kengroq, kattaroq bo'ladi.
Enini razmerini o'z 70 sm bo'ladi va mana bularga 59-60 sm gacha bo'ladi. Buni bo'yi pastroq bo'lsa ham 1.75 balandlikda bo'lsa ham, lekin ichki ob'yemi juda ham katta, baland, ancha sifatli, rossiyskiy formaga o'xshab motorlarini setka motordan qilib qo'ygan. Bularda ham garantiya kafolatlari 3 yil bo'ladi. Xudo xolasa gap olib beradigan xolodilniy emas, juda ham keng, qulayligi, ishlashlari, ekonomik tomoni shumlik darajasidan, xudo xolasa bulardan gap so'z yo'q. Bulardan bugungi kunida 6,5 million so'mdan qilib beryapmiz. Xo'p, undan so'ng mana bu yerda Royson texnologiyasi ishlab chiqargan bu ham nofrost hisoblanadi. Mana aytib o'tganimiz, qirov baylaydi, sovuqish kuchli bo'ladi. Bular qirov ham qilmaydi, muz ham bo'lmaydi. Havoda sovut beradi, konditsionerda qangi. Xo'p, bulardan ko'rishlaring mumkin. Mana yerda sok, kompot, suvlardan qo'yib turib, tashqari tomondan olib ichsalar ham bo'ladi. Bularni ham bugungi kunida narxlarini ancha yenglashtirib berganmiz. 5,5 million so'mdan qilib beryapmiz. Xo'p, mana yerda suvni stakanni choyni qo'yasizda, mana shundan olib ichsalar ham bo'ladi. Xo'p, undan so'ng balandligi 1.86 rossiyskiy Beko xolodilniyimiz bor, materiallar metallический bo'ladi. Bular ham nofrost hisoblanadi. Havoda sovutib beradi, sovutish darajasi kuchli bo'ladi. Pasti marazlikasi pastda bo'ladi bularda. Tepa tomonda xolodilniysi bo'ladi. Nima kerak bo'lsa, bularda hamma funksiyasi ega. Bularda ham g'aladonlik bo'ladi. Ichki ko'rinishlari ham alohida upravlat qilsa bo'ladi. Tepa tomonni ham, pastki tomonni ham o'ziga qaysi xonasi kerak bo'lsa, upravlat qilishsiz bo'ladi. Bugungi kunda bularda ham 6,5 million so'mdan qilib beryapmiz. Bular ham ancha ekonomik skidga chegirma bo'lib qolganligi uchun va undan so'ng mana yerda Premier xolodilniyimiz bor. Bu ham seriya qora, oq, har xil modellardan bor. Bularda sensor tablosi bo'ladi. 10 yil motoriga garantiya beradi, 3 yil o'ziga garantiya qilib beradi. Bular ham O'zbekistonda ishlab chiqariladi. Marazlikasi pastda, nofrost, buniki ham g'aladorlik bo'ladi. Bemalol olib foydalanib nimaga qo'yilsa bo'ladi. Mana yerda kattaxonasi bu tomonda bo'ladi. Bularda ham bugungi kunda chegirma bo'lib qolganligi uchun 6,5 milliondan to'g'ri keladi. Bulardan ham shunaqa narxlarda qilib beramiz. Xudo xolasa, hamma viloyatga, hamma shaharga, hamma rayonga dastavkalarni yetkazib beramiz. Kelishilgan holatda bo'ladi. Tagiga raqamlarni qoldirib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilishlari mumkin. Undan so'ng bizda mana bu yerda kichikroq xolodilniklarimiz ham bor. Balandligi arzonroq, kichikroq bo'lsa ham mayli deganlarga balandligi 1,5 metr aytiladi, lekin o'zi 1,47, 1,46 sm bo'ladi. Shumlik darajasi, ekonomik darajasi nihoyatda past, ekonom bo'ladi. Xo'p, buni ham paklashkalar qo'yadigan setkalargacha bor, 3 tadan g'aladoni bor. Marazilkasi bu tomondagi katta sovutish xonasi pastda bo'ladi. Bularni bugungi kunda 3 million so'mdan qilib beryapmiz. Xo'p, Xitoy mahsuloti bo'ladi, ishlashiga, garantiyasiga undan gap so'z yo'q, qilib beramiz. Xo'p, undan so'ng volna xolodilniyimiz bor, katta xolodilniy aytib o'tganimizdek va ichiga sok, suvlar qo'ymaydigan, qo'yib ichsa bo'ladigan funksiyaliga kichikroq deganlariga ham bor. Mana bularni bugungi kunida 3 million 700 ming so'mdan qilib beryapmiz. Bular ham setka motorli bo'ladi, ichini ko'rishlaring mumkin. Buni ham qora, seri, mokri asfalt, oqlaridan bor. Qaysi modeldan kerak bo'lsa qilib beramiz bularni ham. Xo'p, undan so'ng mana yerda mana Rossiya texnologiyasiniki bo'ladi. Setka motor bo'ladi. Krasnoyarskiy Rossiyadan ishlab chiqariladi. O'sha yerdan poddonlari bilan keladi. Buni ham bitta kamerali, ichi kengroq, kattaroq deganlarga mana shu ichi kengroq, kattaroq bo'ladi. Ekonomik variant bo'ladi. 1 yil rasxod elektr energiyasini o'z yozib qo'ygan, rasxod energiyasi god yiliga deyapti 200 kilovat yozadi. Bu degan 90 ming so'm, 450 so'mdan bo'lganda ham 1 yil ishlasa 90 ming so'm pul yozadi. Buni marazilkasi ichida bo'ladi. U oldingi o'zimizga o'xshab temirli bo'ladi bularni ichi. Andaqa oldingilarga o'xshab muzib ketib, chala suv oqmaydi. Ancha ekonomik variantda ishlab bergan. Xo'p, undan so'ng zifli xolodilniyimiz bor, mana italyanskiy dizaynda ishlab chiqariladi. Bularda buni narxini bugungi kunda 3 million 200 ming so'm qilib beramiz. Narxini aytib o'tib ketibman. Mana yerda Xitoydagi zifli italyanskiy dizayn bo'ladi. Marazilkasi tepada, uchta polkali bo'ladi. Bularda ham bugungi kunda 2 million 900 ming so'mdan qilib beryapmiz. Chegirmada narxlarda ancha yengillangan, rosa hozir tushgan payt. Bundan bari shoshilib qo'yinglar. Kun isigan sari narxlar qimmatlashib boradi ama. Xo'p, mana ularni bugungi kunida ancha chegirma bo'lib qolgan 2 million 700 ming so'mdan qilib beryapmiz. Xitoy zborka bo'ladi. Ishlashlariga xudo xolasa gap so'z yo'q. 1 rasxodda 96 ming so'm deb yonida yozadi.
ichib ko'rishlari mumkin. Ichini ham, buni ham, bu ham ikkita polkasi bo'ladi, alohida suv ketish yo'llari bo'ladi. Ekonomishning pastokda bu ham ishlayveradi. Buni oqi ham, qorasi ham, seriyi ham bor. Xo'p, mayda avangard xolodilnikimiz bor. Bu ham Xitoy sborka bo'ladi. Ishlashlariga ham nihoyatda gap so'z ijodchilik yo'q, past kuchlanishda ishlaydi. Ko'pchilik so'raydi, past kuchlanishdan tokda ham ishlaydimi? Albatta, bular yangi chiqqan modellari. Bugungi kunda past tokda ham ishlayveradi. Bular tok tanlamaydi. Bular ham ozginagina qirov bayletda sovutish o'ta darajada kuchli bo'ladi. 3 yil kafolat beriladi bularga. Bugungi kunda 2.850 ming so'mdan shular qilib beryapmiz. Vaholanki mayda ikkita kichkinagina xolodilnikimiz bor, kichikroq, undan ham kichikroq xolodilniklaring bormi deb so'rashadi. Oq, qora, seri hamma modellarimizdan bor. Buni ham ko'rishlari mumkin. Bularni bugungi kunida oqlarini 1.750 ming so'm, serilarini 1.800 ming so'mdan qilib beryapmiz. Qanaqa modellar desalang bor. Bular ham yangi. Bizda rabochiylar bo'lmaydi. Rabochiymi, narxlari arzon ekan deb so'rashadi. Yo'q, bizda rabochiy emas. Hammasi yangi xolodilniklarimiz bo'ladi. Garantiyasi bor. 3 yil garantiya qilib beramiz. Oqlari maytlar yangi model 2025 kelgan nikel funksiyalilardan ham bor. Bularda ham bugungi kunda 2.650 ming so'mdan qilib beryapmiz. Chegirma asosida. Ekonomishning 3 yil garantiyalari, kafolatlari beriladi. Past kuchlanishda ishlaydi. 1 yil rasxodi 90 ming so'mda yon berida bo'ladi. Premier xolodilnikimiz mana bor. Oldingi obzorimizni ko'rib borayotganlar bilishadi. 2.700-2.800 ming so'mda. Kun isigan sari narxlar oshib boryapti. Hozir bugungi kunda ham Premier xolodilnikimiz motori ko'rsatib qo'ygan o'zi yaponskiy Toshiba motordaqa bo'ladi. Bular motori O'zbekistonda teriladi. Bular bugungi kunda 3.100 ming so'mdan bo'lib qoldi. Narxlar bular 4 million so'mgacha o'tgan yil shunaqangi holatda sotilgan. Hozirgi kunlarda chegirma asosida shunaqa qilib beryapmiz. Gideta shu 1 oycha davom etadi. 1 oydan so'ng ko'tarishni boshlaydi narxlari. Shoshilib olib qolishlari mumkin. Bular ham ekonomishli pastokda ishlaydi. Bular Xitoy motori, bunisi Toshiba motori bo'ladi. Bularda motori 3.100 ming so'mdan oqi seriyasi qoralari bor. Undan so'ng ziflerimiz oqi bor, mana bu yerda 2.800 ming so'mdan qilib beramiz. Dizayn ko'rinishi nihoyatda italyanskiy dizaynda ishlab chiqargan, juda ham chiroyli ishlagan. Buni ichki ko'rinishlari ham, buni ham oqi seriya mokri svetlari bor. 2.800 ming so'mdan bularni qilib beryapmiz. Oqlarini, seriyalarni, mokri svetlarni 2.850 mingdan qilib beramiz. Xo'p, Royson birinchi chiqqan modellarimizdan xolodilnik, yonlari qirralilar, o'ta qirrali bo'ladi. Juda ham chiroyli, sifatli ishlagan. Mokri svet deyiladi bularda. Seri. Xo'p, bu ham oldingi o'zimizni birinchi chiqqan Royson xolodilniklardan ekonomishli ishlashi, motoriga xudosi shumli darajasiga gapsiz muammo qilib bermaydi. Buni ham bugungi kunida narxlarini 3 million so'mdan qilib beryapmiz. Bu ham juda arziydigan xolodilnik. Undan so'ng tashqi ichkarida ko'rayotgan bo'lsangiz, katta rossiyskiga o'xshagan setka motorli xolodilnik deganmiz. Ana shularda 1,5 metr kichikroq materiali metallическийga o'xshagan bo'ladi. Arkasi setka motorli bo'ladi. Ruchkalar ham bu Yevro standartda ishlagan. Ruchka soplari ham bor. Bular 4 million so'mgacha edi. Bugungi kunda chegirma asosida 2.800 ming so'mdan qilib beryapmiz. Bularda ham ancha narxlardan chegirma qilib berganmiz. Mana shu kunlarda chegirmasi bor. Va olanki bu ham shunaqa yangi pachkalarda ochiq-ochiq qo'yib qo'ydik. Qancha kerak bo'lsa bor, qaysi viloyatlarga desalar ham bor. Kelishtirib, dastavkalarni kelishgan holatda, xudo xolasa yetkazib beramiz mahsulotlarimiz. Pastda raqamlar qoldirib qo'yamiz. Sog' bo'linglar.